Lovisda mana ikkita o'zbek joy talashgan. Mana shu truck stopda vohroq man qo'yay, san qo'yay deganda joy talashgani uchun mana u polis kelgan, dokumentlarini tekshirgan. Biz o'zbek bo'lsak, Jaloliddin manga berdi, Amir Temur farzandlari bo'lsak, Amerikada kelib soqqa качать qilish kerakda, O'zbekistonga jo'natish kerak. Eng qizig'i, ikkalasining kompaniyasi bir xil kompaniya ekanda. Bilmayman, bular qanaqa uchrashib ko'rishyapti. Biz ko'rishsak, bir-birimizga osh olib beramiz. Choyxonaga borib qozon kabob qilib beramizda. Men hayron qolaman. Eng zo'ri, mana omadli, ham barakali, ham vaqtida pulini beradigan Nord Cars kompaniyasiga kelish kerak. Mehr oqibatli kompaniya. Mani o'zimga mana berishdi. Owner bo'lib chiqib ketdim. Собственный o'zim mashina. Ko'rasiz, hozir hamma joyda oyna qilib tashlayapti. Shu videoni urush janjal qilmaydigan yaxshi insonlarga jo'natib qo'yamiz. Mana polis hali ham turibdi.